Agar men uyda bitta o'zim qolsam, ikkinchi qism. Aynan shu kunlarda men o'zimga yoqqan ishlar bilan shug'ullanaman va eng birinchi bo'lib shunday yonimizdagi marketga chiqib, o'zim eng yaxshi ko'rgan qatorimdan ramyonlarni olaman deb. Qo'shimchasiga yana shuncha narsa ko'tarib chiqqanim uchun 200 ming so'mdan oshib ketibdi va menga shunaqa rozыгрыш taklif qilishdi. Bu aksiyada 15 ming so'mdan 1 million so'mgacha o'tasiz bo'larkan. Turgan ballarim evaziga shunaqa shokoladdan ko'tarib chiqdim. O'zi ozgina kayfiyatim yo'q edi, bu aksiya hamda shokolad rosa kayfiyatimni ko'tardi. Uyga kelib boyagi ramyonni tayyorlab oldim. Instagramda ko'rganimda agar men bitta o'zim uyda qoladigan bo'lsam, maza qilib uborka qilaman deyishdi. Ishoninglar, lekin men umuman uborka qilmayman. O'sha kunni faqat o'zimga bag'ishlayman, chunki bunaqa kunlar juda ham kam bo'ladi. Ramyonni kim qanaqa yeydi bilmadim, lekin men shunaqa sousdan juda ham kam solaman, chunki juda ham achchiq ekan. O'tgan safar ramyon tayyorlab ko'rsatib berganimda kommentariyada hamma har xil fikr yozgan ekan. Kimdir boshqacha tayyorlasa, kimdir undan ham boshqacha tayyorlaydi. Shuning uchun hammaning ramyon tayyorlash uslubi bor ekan. Menga esa aynan shu uslub yoqadi. Va hamma o'zini xohishiga qarab tayyorlaydi. Agar siz ham xohlasangiz, xuddi men uslubimda tayyorlab ko'rsangiz bo'ladi, juda ham mazali bo'ladi. Maza qilib ramyon yeganimdan keyin o'zim yaxshi ko'rgan koreyskiy doramaning keyingi qismi chiqqan ekan. O'shani maza qilib tomosha qildim. Siz agar uyda bitta o'zingiz qolganingizda nima narsalar bilan shug'ullangan bo'lardingiz, kommentariyalarda yozib keting.